Akam mana Peri akamiz. Qizi, bu ham ikki tish periyati. Холка 97 edi. Endi yana o'zgarmagan bo'lsa, 1,5 oy, 2 oy oldingi anaqasi 97 холка. Qarsak chalib qo'yinglar. Aka, buni yuruvi, стойка si, Mashalloh deb qo'yasizlar. Eksterier aka. E'tibor berib qo'yasiz, ikki tish. Aka, bular hammasi ikki tish o'tganligi qo'zilar. Kallasidan aka. Saylikroq, zaytga olmay bir kallasiga. Bu yoqqa to'g'ri. Suviga ham мощный. Qo'ziligida qanaqa katta model ekan a? Model, model. Удар ni qizi. Yurishini ko'ringlar, yurishini, ko'kraklarini. Hamma seleksionerlar o'tiribdi bitta. Baho berib qo'yinglar. Ey, yoqqan bo'lsa bitta qarsak chalib qo'ysangiz shu bolamiz. Yo'q, yo'q. Jahon anaqasi. Inshaalloh. Hoji akamga barakasini bersin, Hoji aka. Zo'r narsalar ko'ryapsiz. Qo'yib yuboraylik, shu yurishni bir ko'raylik. O'zi orqali. Bitta mayoq qo'yib yuborsa bo'ladi. Mayoq qo'yib turaylik, man oralardan chiqib ketmaydi. Mana yurishini bitta ko'rib qo'yinglar. Ya aka, bu hali hurkib bunaqa yurmayapti. O'zi походка si shu bu qo'ydi, boru. Вообще, aka, kiyik, laqabi ham kiyik. Mashalloh, mashalloh. Nimalarni? Ya aka, просто hozir shoshib qoldi. Полный anaqa. 97 edi, 1,5 oy o'zim o'lchagan. 97. Qarsak chalib qo'yinglar. Baxtiyor aka, Alloh rozi bo'lsin. Bu O'zbekistonga shunaqa qo'ylarni olib kirish bu millatga xizmat bo'ladi aka. Alloh rozi bo'lsin qilgan xizmatingizdan. Hali kelib kelganinglarga hali arziydigan narsa bo'layotgan bo'lsa, xursand bo'lamiz. Shuncha yil harakat bo'ldi. Hoji akam bu narsaga почти bir yildan beri yig'ayotgan narsalari. Bo'ldi, ushlaylik, сразу ushlaylik, bo'ldi. Bo'ldi. Endi Hoji aka Endi yomonini bitta ko'rsatamiz.